Assalomu alaykum parvozlar, tuzukmisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Bugun 21-mart, bahor bayrami, Navro'z bayrami. Hammani bayram bilan tabriklaymiz. Bog' shamolda parvozlar uchun klubda kaptar sayri bo'lib o'tyapti. Kaptar sayr. Endi har yili Navro'z bayramiga parvozlarga kaptar sayri yo'q edi. Oldin bo'lardi, eslasanglar. Shaharda bog'da, Navoiy bog'ida bo'lardi biz yoshligimizda. Kurjo'dan kaptarlar olib chiqilar edi, ana shu yerda sayr bo'lardi. Ha, gaplashamiz aka. Sayr bo'lardi. Mana sayr endi Bog'shamolda klubda bo'ladi. Har yili Xudo xolasa parvozlar yig'ilamiz. Fikr almashtiriladi. Bu vystavka emas, faqat bu ko'rgazma bo'lib turadi hozircha. Vystavka ham bo'ladi, Xudo xolasa. Parvozlar tushunchasi yuqorilatsa, haqiqatda mana birinchi o'ringa arziydigan kaptar, haqiqatda mana ikkinchi o'ringa arziydigan kaptar, mana uchinchi o'ringa arziydigan kaptar deyiladigan darajaga boradi parvozlarimiz, Xudo xolasa. Shunda keyin vystavka bo'ladi. Unaqa qilib 6 ta sudya bir-birini kaptarini olib chiqib, palonchini kaptariga o'rin berishimiz kerak, birinchi o'rin berishimiz kerak, ikkinchi o'rin berishimiz kerak, bo'lmaydi bizda. Konkretniy bo'ladi vystavka ham. Parvozlarda bilim kuchaygandan keyin parvozlar boshladik, boshlaylik. Nazir bo'lyaptimi? Bayraming muborak bo'lsin, qulluq bo'lsin. Rahmat. Oqchinni nar ekan. Bular hammasi nar ekan. Narlar. Endi bugun narx-navoni aytmaymiz. Kaptar ko'ramiz. Narx-navoni aytmaymiz, o'rtoqlar. Kaptar kачествосini aytamiz. Качестволигini o'sha aytamiz. Narxini aytamiz. Oqlar ekan, ichinli ekan, Nazirda ekan. Naboda kimga yoqsa hamma taniydi bozordagilar bir-birini. Telefon aloqaga chiqaverasizlar. Bugun narx aytmaymiz. Xorazm oq ekan. Здравствуйте, господа голубеводы. Сегодня 21 март. Navro'z bayram. Sonlar yaxshimi ukalar? Sochlar. Mana sochlarni o'sha aynichishni boshlashyapti. Mana monoqlar o'rtadagilar. Bugun ham negativ bo'lamiz, ham parvozlarda bilim kuchaytiramiz. Mana shular dikiylar, aynigan kaptarlar. Sochlarni ham kattaytirishni boshlashdi, mana tushunmaydigan parvozlar. Mana mollari har qalay chiroyli kaptarlar. Endi mana shularni ko'zlarini tozalash kerak. Faqat narx videoga olamiz bugun. Narxi mana monoqlar chista ayniganlar, mollar, monoqlar. Sababi hozir yangi parvozlar bularni shunaqa qilib katta urug' deydiganlarni, chista kaptarni tushunmaydiganlarni katta urug' deyishadi. Shular kaptarni tushunmaydi deyman, katta urug' deyishadi-yu. Ular demanglar, kaptar katta demanglar, zot deylar, toza deb gapiringlar. Mana shular aynigan, mana mollar chiroyli sochlar. Mana mollar chiroyli sochlar. Na telefon nomer olmaymiz hech kimda. Bu yerda mono nardi ko'zi chiroyli ekan. Bular sen kimda? Hammasi pastdagilarmi? Ha, mo oqlarmi? Ha, sherdanmi? Mana dudush qo'shilgan oqlar. Sochlar bu yog'i sendan. Manaqa. Mana chista aynigan kaptar. Endi buni rostini gapira olamizda. Prosto kaptarni biz zo'r deb tura olmaymiz. Prosto kaptarlarni zo'r deb tura olmaymiz. To'g'risini gapiramiz. Bu kimdan ekan? Kimdan bo'lsa ham bir qator bunday ko'rib qo'yamiz. Baribir Telefon nomer olmaymiz. Sochlar, mana soch kaptar ko'payishni sekin boshladi-yu, lekin orada to'g'ri parlanib qolib zot kaptarlar ham chiqib kelaveradi parvozlar. Mana sochga 2 yil oldin hech kim qiziqmadi, tanimadi sochni. Soch kaptar qanaqaligini tanishmadi. Mana endi hozir Andijonda soch kaptar modaga kirib ketdi. To'lib ketdi. Endi ketdi. Oq haligi qizil tosh kaptar pul bo'lsa qizil toshga o'tishib olardi oldin, oq kaptar pul bo'lsa sotilib qolsa oq kaptarga o'tib olishardi, qolgan kaptarni baqishmardi, mensishmardi. Endi hozir buni bu yog'i oq ham teng ketadi, soch ham teng ketadi, chilam, hakkalar ham, qizil toshlarni hammasini bir xilda olib chiqib ketamiz. Mana shunaqa bo'lib kaptarlarimiz yo'qolib ketib qoldi. Oq kaptarni o'zlaricha 5-10 tasi quruq qilib olib, qimmat oldi sotdi qilib, mandil qilishib, necha yildan beri tek qo'yib beruvdik, oq kaptarni ham chiqarish olmadi. Mana oq topolmayapmiz. Mana hozir obzorda ham topolmaymiz. Oq kaptarga o'xshab turadigan oqlar bor, lekin buni tozasi bo'ladi-da. Mana oq kaptar necha yildan beri o'ynaladi, to'xtagan yo'q oq. Ha, parvozlar, oq baqadigan parvozlarga tek qo'yib beruvdik, mana oqni zo'rini chiqarish olmadi. Ayni tishdi oqlar degan. Qora aka, yaxshimisiz? Bismillah, sog'lig'ingiz yaxshimi? Ayyomlar bor edi. Rahmat aka, sizlarga ham bayramlar muborak. Rahmat. Bu yerda nechta nar, nechta moda aka? Bu yerda 3 ta nar, 1 ta moda. Ha, zo'r, zo'r aka. Ko'paysin. Tozasini ko'paytiraylik. Mana oqlar ham juvonalar ekan, ha? 2 ta moda, 2 ta nar. 2 ta moda, 2 ta nar. Parvozlar, telefon nomer olmaymiz. 90 543 07 07. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bugun faqat obzor. Ha, yaxshi-da. Qizil toshlar, chinnilar. Chiroyli ekan, a? Mana oq chinni ekan. Mana ham chinni. Manolar bir toz tulab qizil tosh bo'ladi. Mana moda ekan. Ha. Bu bilan mana moda. Ha, gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin. Mana moda bilan bu moda manolar mana. Ro'za-yu Ramazon oyini ro'zalarni tutyapsizlarmi charchamasdan? Charchamanglar, Alloh taolo kuch-quvvat bersin. Chiroyli kaptarlar chiqibdi. Telefon nomer olmaymiz o'rtoqlar. Faqat tomosha. Bu oqlar kimda? Mendan bo'lamiz. Oqlar ikkita sadra ekan. O'rtada. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Chiroyliga. Nimagadir oqlarimizni kallalari o'zini kallasi emas-da, kaptarni. Oq kap sezyapsizlarmi? Kaptarni kallasi o'zini kallasi emas. Ammo telefon katstva qilib chiqarib beryapti baribir. O'zini живой ko'rsanglar, o'zini kallasi emas-da. Endi jicha negativ ham bo'lamiz. Negativ bo'lmasak, kaptarlar aynib ketdi. Bu chomomni Abdirashid akamdan shekilli bu kaptarlar. Katta qora aka sizdanmi? Tepadagi Abdirashid akamdan ekan. Bugun telefon nomer olmaymiz, narx-navo so'ramaymiz. So'ramaymiz bugun. Ha, ertaga shanba-yu, ertaga ham bozor, ha. Bugun tomosha, sayr, hamma sayrga chiqqan. Endi o'zim tushuncha berib o'tib keta olaman, bilimim boricha. Andijon bog'lari chiqyapti. Ha, ha. Lekin parvozlar Kaptarlarimizni kallasi o'zini kallasi emas. Oddiylashtirib yuboryapsizlar. Buni tushunchasi yuqori parvozlar biladi. Kallalarni prostoylashtirib qo'yyapsizlar. Mana mada ham. Mana mono kaptar tumshug'i uzayib ketibdir, yoylari ham bor ekan. Negadir kaptarni eskiruvdi ko'rinishlari bor-u, живой teshiladigan kaptar. Chilgo'ri ekan. Hozir endi ja oshiqcha negativ bo'lib ketsak ham bo'lmaydimikin deyapman. Manaqa julli kap aka yaxshimisiz? Tuzukmi Sultonali aka, sog'ligingiz yaxshimi? Manaqa julli kaptarlarni ham chiqarishib yubordi-da. Tushun bo'lmaydigan kaptarlarni kaptar deb baqishyapti. Usta yaxshimisan? Rahmat. Mana. Kelinglar, men shunday o'tib olaman mana shu tomondan, ha akalar. Abdusalom aka o'zingiz-ku. Mono agar moda bo'lsa chiroyli moda ekan, kallalari kelgan. Chiroyli chiqqan ekan. Mana ko'zi ham. Hamma mana shu yerda ko'rgazma sayr bo'lyapti. Hamma shu yerda. Qulib sop qo'yishibdi. Yaxshi ham bo'pti. Ha, mana ikkita chiroyli soch chiqibdi. Ikkita soch chiqibdi chiroyli. Mana o'na qorasalar yangi chiqarilgan ulug'lar. O'nalar yangi ulug'lar. Yangi chiqarilgan urug'lar, ro'shalar, kishmishlar qo'shilgan urug'lar. Endi bir qator olib o'tib keta olamiz. Mana shu oqlarni kallalarni ko'rib beraylikda. Nagi kaptar joylashmabdi. Tez deylar. Abzorimiz yakuniga yetib qolar shekilli, mana shu qator qoldi. Endi to'xtatib qo'ya olmayapti kaptarlar. Biz to'xtatib qo'ya olmayapti. Yo'da cho'milish olganiga terib qo'yadi. Onalarimiz 2 million so'm. Onalar 1,5 milliondan. Chiroyli ekan. Telefon olmayapmiz, telefon nomer. Bugun endi sayr, tomosha. Onondan chiroyli kaptar ekan. Har qalay chiroyli. O'zini kallasi yegan kaptarni kallasi. Petnoviy sochlar. Kaptar to'xtatolmayapti bizni o'rtoqlar. Tuzimiz qol aka, sog'ligingiz yaxshimi aka? Sizdanmi? Ha, yaxshi aka. Chiroyli Chiroyli oqlar ekan. Endi novvot ham chiqibdi-yu. Novvot panjipaypamikin? Kimdan ekan novvot? Jahongir sonlar yaxshimi? Narmi bu? Sotildi aka. Sotildimi? Chiroyli, narxini so'rab qo'yamiz. Necha pulga sotildi? 50 dollarga. Ha, yaxshi. Yaxshi, chiroyli kaptar ekan. Oq qo'shdi. Alaykum assalom. Ama yaxshi bo'ldi, bering, ketib qolamiz ham. Olib ketib qolamiz. Oldi sotdi, qasini so'rayapsizlar aka. O'zbekistonga olib chiqdim, xabar olib qolishdi. Bo'pti, berib yubor. Necha pul berdinglar? 550. Berib yubor. Yaxshi beribdi. Yaxshi berdi. Yaxshi beribdi. Yaxshi berdi, prosta juvona-yu. Yaxshi beribdi. O ikkovi istiga chiqib, siz aytganman. Mol chiqadi, odam o'lganda ham hozir chiqadi. Ha, bo'pti, o'zinglar bilasizlar, majburlamaymiz. Chinnilar. Gulli chinnilar ekan, gullilar ekan, chinnilar. Jahongir sizdanmi? Chiroyli ekan. Oldingi chinnilarda rangi yo'q, hozirgi chinnilarda. Ha? Bularda har holda bor ekan bular. Ha, bor. Endi baribir blesk yo'qda, oldingi chinnilarda rangi yo'q. Endi parvozlar tushunmasa shunaqa bo'lib ketaveradi. Oddiylashib ketaveradi kaptarlarimiz. Endi buni bu yog'i mana shuncha obzorda bizni bitta kaptar to'xtatib qo'ya olmayapti. To'xtatib qo'ya olmayapti. Ketdigi. Chiroyli kaptarlar yo'qolib ketyapti. Endi tikalamasak bo'lmaydi o'rtoqlar. Bunaqada kaptarni yo'qotib qo'yamiz. Sizlar katta urug', katta urug' deyapsizlar-ku, katta urug' 10 yildan keyin kaptar tugaydi. Katta urug'lardan dikki kaptarlar kelib chiqadi tagidan. Hammasidan. Katta urug'lardan dikki kaptarlar kelib chiqadi va sonlar yaxshimiki, hakkalarmi? Hakkalar. Modam hammasi. Chiroyli ekan, mana hakkalar. Monand qonati X ekan. X figura. Bu chillarchi Mansurbekdanmi? Ha, yaxshi, yaxshi. Telefon olmayapmiz. Ko'rgazma bugun tomosha. Prostoylashtirib boryapsizlar kaptarlarni, ama malades. Anjani parvozlariga. Endi men to'rtta kaptarni ushlab olib, mana zo'r deyolmayman-da, zo'r kaptarni zo'r deymiz. Prostoy kaptarni qanaqa qilib zo'r deya olamiz? Zo'rinib chiqaringlar kaptarni parlab. O'zim borib obzor qilib, o'zim osh qilib beraman. Qada bunaqa bloger, bloger qilib oldinglar bu oxiri. Ko'ralar chillar kimdan? Mana bu pasitda ham parlar ikki xil. Manovi chilpar go'rami o'rtada turgan chilpar tozasi. Manoni pari go'rapar. Go'rapar. Endi buni kaptarga bilimi yuqori parvoz bunday qarab ajratadi-da parni. Mana chilpar ikkovi ham bir xil rangda. Biz bunday qarab bilamiz. Mana go'ra chilpar, narigi go'rapar. Chilpari kuchliroq yuradi baribir. Tuzingmisan sendanmi? Telefon nomeri olmayapmiz. Faqat bir qator shunday ko'rsatyapmiz parvozlarga kaptarlar. Chil. Ha, mana olyaptim. Hakka, qizil hakka, juvona, oq juvona, oq bir tulab oq ular. Telefon nomeri olmayapmiz o'rtoqlar. Faqat bering endi qora aka. Ko'rgazma. Bering bir xursand olib kelsin endi aka. Xursand bo'ladi. Bering. Ko'rgazmada oldi sotdi ham bo'lyapti. Bo'lyapti. Aka, jicha qo'shing endi, bo'lmasa bermasa. O'tgan hafta chiqqan mo'li kaptarlarni ko'rgansiz. Ha, sonlar yaxshimikan? Rahmat. Ha, rahmat ukalar. Parvozlar bir qator bozor aylanib chiqdik. Andijonda, Bog'shamolda, klubda mana salqin, shinam, Bog'shamol salqin, shinam maza bozor bo'lyapti, tomosha. Hamma maza qilyapti. Xush baribir o'ziga tortadi-da. Bir qator aylanib chiqdik. Parvozlar salomat bo'linglar. Omad, bayramni yaxshi kayfiyatlarda o'tkazib olinglar. Omon bo'linglar. Mana bir qator ko'rib tomosha qilib chiqdik-a kaptarlarni. To'xtatib qo'yolmayapti kaptarlar bizni. To'xtatib qo'yolmayapti. Endi bilmayman. Kaptarning ustida ishlab, chiroylilashtirgan parvoz faqat oldida yuraveradi. Aynitgan, hali katta nar kerak, katta urug' bu deydiganlar bor. Hech nimani tanimaydi, mischani ham tanimaydi. Ashaqalar orqada yuraveradi, katta urug' deydiganlar, diki urug' baqib yuraveradi. Parvozlar salomat bo'linglar, charchamanglar. Hamisha omad. Video obzorlarimiz davom etadi. Hozir TikTokka ham olib qo'yamiz. TikTokka.